abu ali ibin sino deganimizda ko'z o'ngimizda buyuk ensiklopedik olim gavdalanadi haqiqatdan to'rt yuz ellikka yaqin asar yozgan olim o'z davrida e, mavjud bo'lgan fanlarni barchasiga hissa qo'shgan uni e, tabobat ilmi deymizmi falsafa deymizmi musiqa deymizmi matematika deymizmi shu barcha barcha fanlarni chuqur o'zlashtirgan va bu fanlarga oid o'lmas asarlar yozib qoldirgan xomadonda uni qabrini ustida o'rnatilgan yodgorlikda o'n ikkita qirra ko'z oldimizga tashlanadi bu o'n ikkita qirra bu abu ali bin sinoni o'n ikkita fanni chuqur o'zlashtirganligi va bu fanlarga oid o'lmas asarlar yozib qoldirganligiga bir ishora nishona deb qarasak bo'ladi abu ali ibn sino haqiqatdan ham yoshligidan ilmga ma'rifatga qiziqdi abu ali ibn sino besh yoshga qadar bu afshona qishlog'ida yashaydi farzanddagi ilmga ma'rifatga qiziqishni ko'rgan abdulloh uni buxoraga olib ketishga qaror qiladi biz bilamiz tarixdan ma'lumki o'sha davrda buxoro ilmga ma'rifatga e, demak e, rivojlangan ham savdo jihatidan ham ilmga ma'rifatga ma'rifat rivojlangan bir hududlardan edi u yerda dunyoning turli o'lkalaridan bag'doddan suriyadan deymizmi hindistondan turli turli o'lkalardan buyuk buyuk olimlar kelishgan edi e, abu ali bin sino birinchi o'sha o'zini tarix hayot degan bir kitobi bor o'zini tarjimai holi haqida yozgan asari bor bu haqida aytadiki otam mandagi ilmga bo'lgan qiziqishni payqagandan keyin o'sha uh, uh, buyuk buyuk olimlarga o'qishga qo'ydi buyuk buyuk olimlarni uyimizga taklif qildi deydi shulardan biri o'sha um, Uh, ibro ismoil zohid degan kishi o'sha bunda islom fiqhini o'rganadi uh, nuh ibn qamariy bor tabobat ilmini o'rganadi uh, shundan keyin ismoil maqqul degan kishi o'sha hind hisobini o'rganadi ibn sino o'n yoshida qur'oni karimni yodlaydi undan keyin arab tili va adabiyotini puxta egallaydi uh, ibn sino bu o'sha e, diniy fanlarni o'zlashtirgandan keyin umuman falsafaga qiziqadi falsafa deganimizda o'sha e, paytda barcha fanlar falsafani ichiga tizimiga kirgan e, ayniqsa mantiq bilan jiddiy e, shug'ullanadi albatta o'sha e, ibn sino yozgan asarlarini biz diqqat bilan qarasak e, u bir faylasuf sifatida u bir kuchli mantiqchi sifatida kitobni yozishni qo'lga oladi mana uni tibqonlarini olasizmi uni kitob shifo shifo asarini olasizmi asarni tuzilishi undagi o'sha fikrlarni mantiqiy izcsillik bilan davom ettirganligi ko'z oldingizga namoyon bo'ladi ho'p abu ali bin sinoni shunday bir mashhurki olimki uni bugunga qadar juda ko'plab nusxada qo'lyozmalari yetib kelgan mizda bu qo'lyozmalar dunyoni turli o'lkalarida saqlanadi mana bizni abu rayhon beruniy nomidagi sharqshunoslik institutida ham abu ali bin sinoni o'sha ellik beshta asarini yetmish beshta qo'lyozmasi saqlanadi bu asarlarni biz mutaxassislar o'rganishyapti bu asarlar bir qismi o'zbek tiliga tarjima qilindi bir ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi oltmish birinchi yillarda o'zbek sharqshunoslari E, boshchiligida mana ubaydilla karimov rahbarligida e, tib qonunlari to'liq arab tilidan o'zbek e, tiliga tarjima qilindi demak bu tib qonunlarini to'liq demak asliyatdan o'zbek tiliga va rus tiliga tarjima qilindi bu paytgacha dunyoni biror bir tiliga demak bu tib qonunlari tarjima qilinmaganedi birinchi bizni yurtimizda bizni o'sha sharqshunos olimlarimiz tarjima qilishdi op undan keyin abu ali ibin sinoni o'sha salomatlikka oid bir nechta asarlari tarjima qilindi gigiyenaga oid asarlar tarjima qilindi e, tibbiy urguzalari tarjima qilindi o'zbek tiliga va bir qator o'sha yurak uni misol tabobatga oid yurak dorilari asari o'zbek tiliga tarjima qilindi ikki ming o'n to'qqizinchi va ikki ming yigirmanchi yillar uch oy e, turkiyani sulaymoniya kutubxonasida e, tadqiqot ishlarini olib bordim buni qarangki abu ali ibn sinoni eng ko'p saqlanadigan qo'lyozmalar saqlanadigan mamlakat turkiya hisoblanadi Tur to'rt yuz ellikta de, asar deb aytadigan bo'lsak ibn sino qalamiga mansub shu asarni bir yarim mingta qo'lyozmasi mavjud hozirga qadar endi bu qo'lyozmalarni katalogi qilingan qisqa katalogi qilingan e, demak lekin hali katalogi qilinmagan asarlar ham bor mana shu ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman turkiyada uch yuz ming jild qo'lyozma asar saqlansa shuni o'n foizi katalogi qilingan ya'ni katalogi deganimiz bu qo'lyozmani muallifi kim qaysi davrda ko'chirilgan kotibi kim bu asarni nomi nima mana shu narsalar hali demak turkiyani o'zida ham demak haligi katalogi qilinmagan hali aniqlashtirilmagan qo'lyozmalar juda ko'p va bu qo'lyozmalar qatoriga e, ibn sino asarlari ham kiritadi man endi uch oy mobaynida o'sha şey, kutubxonada ishladim e, imkoniyat darajasida de, vaqt darajasida de, man ibn sino asarlarini izlab topdim ayniqsa ibn sinoni o'sha o'z e, qo'li bilan yozilgan deb qaralayotgan e, tib qonunlarini birinchi kitobi demak birinchi kitobi kulliyot deb aytiladi uni misol o'sha e, borib ko'rdim uni o'rgandim shuningdek o'sha kitob a shifo uni shifo asarini shifo kitobini o'zini dasxati bilan o'sha tahrir qilingan nusxasi deb qaralayotgan asarni borib o'rgandik va shu tadqiqotlarim natijasida o'zbekiston madaniy merosini saqlash va ommalashtirish e, tashkiloti tomonidan e, ibn sino asarlari qo'lyozmalari turkiya fondlarida degan nomli bir kitob albom nashr qildik abu ali bin sino karen, al ibn sinoni qo'lyozmalari juda ko'p nusxada yetib kelgan deb aytdik mana qarang al kindiy ibn sindan oldin yashab o'tgan alkindiy va forobiyni alkindiyni ikkita qo'lyozmasi bizga yetib kelgan forobiynin eng asosiy en qo'lyozmalari as asarlari bizga yetib kelmagan kam miqdorda yetib kelgan lekin ibn sino asarlariga bo'lgan ehtiyoj qiziqish yuqori bo'lganligidan uni deyarli barcha asarlari yetib kelgan endi e, bu endi qarang ibn sino yashagan davrga ham bir aytib o'tmoqchimizda e, ibn sino man hozir yuqorida aytib o'tdim e, uni otasi g'amxo'rlik qiladi ibn sinoga o'sha e, davrni buyuk buyuk olimlarini uyiga taklif qiladi olimlar unga ilm berishadi ma'rifat berishadi otasi vafot qilgandan gen, keyin ibn sinoni hayoti buxoroda og'ir kechadi u yerda siyosiy jarayonlar somoniylar hukumatini qulashi undan keyin e, siyosiy vaziyat yaxshi bo'lmaganligi uchun ibn sino xorazmga ko'chadi xorazmga khurazım boradi xorazmdan jurjon e, hayoti darbadarlikda o'tadi hayoti darbadarlikda o'tganligi uchun ham uni asarlari e, mana faqat safarlarda yozadi mana shifo asarini ham shifo asarini o'sha ilohiyot mantiq qismini o'sha oti keta turib yozadi olim yaxshi ijod qilishlik uchun unda sharoit bo'lmagan vaziyat qiyin bo'lgan abu ali ibn sinoni asarlari va o'zini hayoti va ijodi haqida o'z qo'li bilan yozgan uh, tarixiy ahval shayxi rais degan bir risola bor bu risolani uh, abu ali ibn sinoni o'zi va uni shogirdi do'sti va hamdardi abduvohid al juzyoniy yozgan bu asar haqida ikki og'iz gapirib o'tmoqchiman abu ali ibn sinoni tug'ilishi buxorodagi hayoti xorazmga ko'chishi va jurjongacha bo'lgan hayotini abu ali ibn sino yozadi o'z o'l ya'ni bu to'qqiz yuz saksoninchi yildan bir ming o'n ikkinchi yilgacha to'g'ri keladi mana shu yillar davomidagi voqea hodisalarni ibn sino o'z qo'li bilan yozadi bir ming o'n ikkinchi yilda abduvahid oni bilan uchrashadi undan keyin jurjondan keyingi hayoti jurjon qazvin ray isfahon hamadon uh, ya'ni bir ming o'n ikkinchi yildan bir ming o'ttiz yettinchi yilgacha ibno vafotigacha bo'lgan davrdagi voqea hodisalarya'ni yigirma besh yil voqea hodisalarni uni shogirdi demak juzyoniy yozadi bu risola bizning bugungi kunimizgacha yetib kelgan ui bir nusxasi bizni o'sha abu rayhon berun nomli sharqshunoslik institutimizda saqlanadi bu yigirma uch sakson besh anjom raqamida saqlanadi e, demak bu risolada ibn sino o'zini e, tug'ilishi e, oilasi haqida buxorodagi hayoti haqida gapirib o'tadi man shu qo'lyozma haqida man o'sha e, şey, asliyatdan o'qib man sizlarga tarjima qilib tanishtirib bermoqchiman bu qo'lyozma نسأل خاتم يوزل بسم الله الرحمن الرحيم تاريخ أهوال الشيخ الرئيس بيردا ناده بيردا أفضل المتأخرين أبو علي ابن سينا البخاري رحمه الله دبعشن دي ذكر أن أبي كان رجلا من أهل بلخ Ve ila Bukhara fi ayyam nuh ibn mansur ee, ibn sino aytyaptiki zikr qilyaptiki meni otam asli baliqlik bo'lgan nuh ibn mansur buxoriy ya'ni somoniy davrida buxoroga ko'chib kelgan xurmiysan va buxoroni o'sha xarmisan hozirgi o'sha romitan tumanida ishtag'ala btasarruf deydi o'sha va deyapti o'sha tasarruf ishlari bilan o'sha soliq ishlari bilan shug'ullandi deb atayapti shundan keyin va bilqur bi xarmiysan qariyat afshana vahiya ummahatul quro deyapti o'sha harmisan romitan o'sha tumanni yaqinida afshona degan bir qishloq bor ya'ni bu ummahatul qura ya'ni katta shahar bu yerda savdo sotuv rivojlangan olimu ulamolar yig'ilib katta katta haligi yig'inlar bo'ladigan katta bir qishloq deyapti bu asarni oxirida abu ali ibn sino o'z qo'li bilan yozgan o'sha işte, oltmish oltita asarni işte, o'sha ro'yxati keltirilgan ibn sino asari ibn sino ko'p asarlarni yozgan lekin ıı, abu ubayd al juzyoniy ustozini işte, o'sha asarlarini yig'ish qatorida uni oltmish oltita asarini bu risolaga keltirgan afsuski o'sha işte, juzyoniy ham faqatgina oltmish oltita asarni ro'yxatini keltiradi o'zi ibn sino to'rt yuz ellikka yaqin asar yozgan biz bilamiz mana e, hay ibn yahzon hattoki ishorat va tanbihot degan asarlarni juzyoniy bu ro'yxatga kiritmaydi juzyoniyni asosiy maqsadi ibn sinoni asosiy asarlarini yozishdan iborat bo'lgan o'sha uchun ham bundan keyin ibn sino asarlarini yig'ish uni ro'yxatini tuzish uchun ham undan keyingi olimlar zimmasiga tushdi yuz yil o'tgandan keyin e, ibn sino asarlarini o'sha kataliklari tuzildi yuz yil o'tgandan keyin mana birinchi zahiriddin bayhaqiy biograf hisoblanadi o'sha tatimmat sevan al hikma hikmat xazinasiga demak qo'shimcha degan asarida undan keyin e, ibn qiftiy tarixul hukama ya'ni hakimlar tarixi degan asarida ibn abi usaybiyani uyunil fi tabaqatil abl tabiblar darajasini belgilashda xabarlar bulog'i degan asarida shuningdek muhammad shahru zuriyni nuzadul arvoh demak ruhlar safari degan asarlarida abu ali ibn sinoni o'sha asarlarini ro'yxatini keltirishadi va o'sha asarlarida abu ali ibn sinoni hayoti va ijodiga oid ma'lumotlar u kitoblardagi ma'lumotlar shu risolaga tayanadi va shu risoladan olib yozishadi bu asar uch varaqdan iborat birinchi qismida e, ibn sinoshu hayoti va ijodi o'z aksini topadi birinchi qismida ikkinchi qismida o'sha e, juzyoniy tomonidan yoziladi jurjon ray qazvin isfaxon hamonondagi bo'lgan voqea hodisalar va uni oxirida juzyoniy tomondan ibn sno asarlarini ro'yxati tuziladi mana birinchi asarlarini ro'yxatini tuzganda ibn sino asarlarini birinchisi kitob al mabda val maod degan asardan boshlanadi bu boshlanish va tugash deb ataladi bu asar haqida aytmoqchi bo'lsak bu ibn sino bu asarida to'rtta savol beradi va to'rtta savolga javob beradi biz qayerdan keldik nima uchun keldik qayerga boramiz va oxiratdagi hayotimiz mana shu to'rtta savolga demak ibn sino o'sha bu asarda javob beradi undan keyin bu ro'yxatga kegan kitob al arsad al kulliya degan ibn sinoni o'sha astronomiyaga oid asari ro'yxati kelinadi undan keyin alqan fittid degan asari keladi buxoro xorazm jurjonda bo'lgan voqea hodisalar kimlar bilan uchrashganligi boshqa boshqa hammasi keladi oxirida um, tarix vafat shayx rais deb vafotini haqida yozilgan ekan ma'lumot berilgan ekan o'zi uch qismga bo'lsak bo'ladida bu o'sha risolani sha uh, buxoro xorazm jurjondagi hayotlari ki, keyin o'sha jurjon isfahon va hamadondagi hayoti va u keyin ki, uni asarlari va ibn sinoni vafoti haqida yozilgan mana shu uch varaqo bu risolani oxirida abdulvohid al juzyoniy ibn sinoni vafoti haqida to'xtaladi va u yerda jizoniy aytadiki va dufina bi hamadan deydi abu ali ibn sino hamadonda vafot qilingan ya'ni ko'mildi deb aytiladi. intaqala ila va dufina fi al-madinati deydi. Isfahonda vafot qiladi isfahonda vafot qilgandan keyin Hamadonga ko'chiriladi Hamadonda o'sha shaharning tashqarisida o'sha al qubba al alaiya degan g'ariblar qabristonda ko'mishadi bu tarix ahval shayxr rais degan bu risola tarixda siyra manoqi nomlari bilan mashhur bo'lganda buni nusxalari juda e, ko'p dunyoni dunyo kutubxonalarida ayniqsa istanbul universiteti nodir asarlar kutubxonasi arab qo'lyozmalari kolleksiyasida qirq yetti ellik beshinchi raqamda o'n birinchi asrga tegishli bu bir risola saqlanadi mana bu asarni eng qadimiy nusxasi hisoblanadi buni turkiyalik ibn sunoshunos olim mahmud junayd qoya degan kishi turk tiliga tarjima qilgan va bu tarjima haqida biz ibn sino asarlari qo'lyozmalar turkiya kutubxonalarida degan albomimizda bu ma'lumotni keltirganmiz risola nimasi bilan ahamiyatli aytib o'tmoqchiman abu ali ibn sinoni hayoti va ilmiy ijodiga bag'ishlangan birlamchi manba hisoblanadi yagona manba onadi chunki buni asosiy qimmatini yuqoriligi shundan iboratki ibn sino buni o'z qo'li bilan yozganlik u birinchidan ikkinchidan o'sha yigirma besh yil mobaynida uni yonida yonma yon yurgan abduvohid al juzyoniy tomonidan ibn sinoni o'zi yozgan asarlarini ko'rgan uni yozgan asarlarini ko'chirgan oqqa hamda tugamay qolgan asarlarini tugatib qo'ygan juzyoni tomonidan yozilgan bu risola demak ibn sino hayoti va ijodi haqida mukammal to'liq ma'lumot beradigan bir risola deb aytishimiz mumkin o'zi uch varaqdan iborat lekin uch varaqdan iborat bo'lsa ham demak bu o'sha e, şey, ko'p ma'lumotlarni qimmatli ma'lumotlarni o'z ichiga olgan asar qisqa mo'jaz bo'lishi bilan birgalikda ibn sinoni hayoti ijodi va uni hayot safarlari uni ustozlari o'sha davrdagi siyosiy hayot uni yozgan asarlari haqida to'liq mukammal ishonchli ma'lumot beruvchi risola hisoblanadi bu asarni o'zbek tiliga tarjima qilingan sharshunos olimlarimiz tomonidan va biz bu asarni dunyo kutubxonalaridagi barcha nusxalarini yig'yapmiz yig'ib buni misol tanqidiy matnni yaratib kelajakda yana ibtinoshunoslarga va kitobxonlarga taqdim qilish niyatidamiz